Ishlaringiz qanaqa ketyapti, singlim? Hammasi yaxshimi? Xudo xohlasa bu balzamni ichib klientlaringiz ko'payib qolishgandir. Insoniyatni o'ziga dardiga shifo so'raydigan bo'lsa, Alloh shundoq ham bu balzamni yo'liqtirib qo'yadi, anglatib qo'yadi. Lekin mana pastingiz berganingiz juda zo'r narsa ekan. Oq pasta tishingizga davo, qora pastani mana yiqilgan bo'lsangiz, shilinib ketgan bo'lsa, kuygan bo'lsa, kuyganini ham chetlari oqarib, kichaytirib yaxshi bo'lib qolar ekan. Meni ham qo'lim kuygandan keyin yiringlab, yo'llariga qizarishi boshlab tarqab ketuvdi. Svet o'chib qolganda bilmayman, qo'limni kuydirib olgan ekanman. Ertasi kuni tursam, qizarib, yon atroflariga tarqalib ketgan ekan. Darrovda qizim kelib qolganida oyog'ini pastani surib oling degdi. Sursam mana kichkina bo'lib, tahorat qilishga ham, kir yuvishga ham qiynalyotgandim. Yaxshi pasta ekan. Hammaga tavsiya qilardim shuni. Pastani xususiyatini man o'sha ichsa, yalasa ham, tishini yuvsa ham, o'tbeti shilinganda sursa ham bo'lar ekan deyman. O'g'limni ham katta yiqilib, yara bo'lib, mamatoloq bo'lib kelganida, keyin mana shu pastani surib ko'raylik, sinab ko'ramiz deganimizda surganimda zo'r narsa ekanda. Unaqa dog' ham qoldirgani yo'q. Odamlarga tushuntirib, insonlarga tushuntirsam ham bir xil ishonadi, bir xil ishonmaydi. O'shaning uchun nima deydi, o'qiganingizda ham amalda qo'llab ko'rsa, keyin o'sha anaqasi kasbiga mukammal inson bo'lib yetishadi-yu. Buni amalda sinab ko'rish kerak ekanda, Savli. Balzamni-ku, mana balzam siz bilan tanishganimga 3 yil bo'lgan bo'lsa, 3 yildan oshdimi? Ancha yil bo'ldi siz bilan tanishganimga, hali ham ichib yuraman. Orqam og'risa, oyog'im og'risa, darrov ichishni boshlayman. Xolamni qizi so'rayotgandilar, endi qachongacha ichib yuramiz buni deyotgan edilar. Ichasiz, shu og'ruvlaringiz bosilsa to'xtataverasiz, u yog'iga hayot davom etadi deb qo'yaman. Lekin men shunaqa qilaman. Orqam og'ridimi, darrov ichib olaman. Oyog'im og'ridimi, darrov ichib olaman. Kuch-quvvat, ya'ni operatsiya bo'lganlar ham chiqqandan keyin mana shu dorini balzam ichirsa zo'r natija bo'lar ekanda. Qattiqligini ko'tarishga bu dori anaqa kifoya ekanda. Kapinitsalar olganda mayli odam zaiflashadi, suslashtiradi organizmini. Buni qo'shimcha qilib ichirsa zo'r narsa ekanda. Alloh o'zi hammaga hidoyat ato etib qo'ysin, qalbiga solib qo'ysin. Komil shifo so'rayman insonlarga. Mana shu yo'lda yurganinglarga, mayli shu yo'lda yurib balzamni sotib insonlarga yordam berayotganinglarga Alloh rozi bo'lsin. Yaxshilikda ko'rishinglar singlim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savli, ko'rdingizmi qo'limni? Kuyganda, shilinganda, o'sha joylarini egallarganda, mas surganda, oqartirib yarani kichkina holatga keltirib qo'yar ekan. Xususiyati bor ekan. Zo'r Alloh mo'jizasi-da bu ham. Allohga hamdlar bo'lsin, shunaqa dori chiqarilganiga biza kuyganda g'ozni yog'ini qidirib yurardik. Mana bu hamma narsa ishlatsa bo'lar ekan. Qo'limni svet o'chib qolganda qorong'ida kuydirib qo'yibman, bilmayman. Ertalab tursam, qo'lim yo'llari bilan qizarib ketgan ekan, o'rtasi hattoki bilmayman, yiringlashni boshlagan ekanda. Bir pasta bo'lib ketgan jarayonda, qarang. Mana shuni surgandan keyin mana yonlaridagi qizarishlari ketdi. Mana endi yara holatiga keltirib, oppoq holatga kelar ekan bu. Yarani ustiga tushganini qoplagandan keyin oq holatga kelar ekanda. Bizda anaqa bor-ku, bitta o'q bilan 3 ta quyonni uribsan deyshadi-ku. Hazil toifasida
Bu dori, bitta dori bilan qancha kasallikka a, shifo bo'lishini Alloh mana guvoh qilib qo'yibdi bizani. Shu tarzda mayli anaqa ishonmaganlarga mana qo'limni rasmini tashladim. Gruppadiy hamkorlaringizga tashlang. Pastani kuchini ko'rishsin. Alloh shu tarzda davolatib qo'yibdi-da mana pastani qanaqa kuchi borligini. Yaxshilikni ko'rishinglar, singlim.